Bana Nexia 2 bor ekan, sotiladigan. Holati ideal turibdi. Kraska yo'q. Yili 2009-yil. Soni strambler, gidravlikasi bor, konditsioneri yo'q. Xo'p, metan o'rnatilgan, mana bu yoqlari. Narxini 60 million aytilyapti. Mashina eksport variant chiqarilgan. Mana pastlari. Bir aylanib ko'ramiz. Hop, balonni ko'radigan bo'lsak, kama balon qo'yilgan, balonlar yangi, 4 ta balon. Orqadan ko'rinishi mana. Bugun chorshanba bozor. Mashina kam bozorda. Mana shu yerda lekin petnosi bor ekan. Qolgan joyi butun. Hop, salon prostoy. Chiqol taqilgan yangi rezinlari bor. Sumka qilinganmi? Qilmagan. Lekin yaxshi ekan. Hop, Lacetti bar o'rnatilgan salonga. Qolgan joyi radnoy. Tablosi faqat o'zgartirilgan. Shu ishlamay qoldi. Probegi nechchi? 150 000. Qayerdagi mashina ekan? Denovdiki. 60 savdo bo'ldimi? Uyda ham bo'lgan yo'q. 50 so'radi. 50 so'rayapti. So'radi, bermadingiz. Ko'ngil nechchi? 50 dan baland. 50 dan baland bo'lsa, olsa bo'ladi. Faqat naqdga. Faqat naqdga. Telefon nomeringizni ayting. 91. 91lik. 585. 585. 86 76. 86 76.